Hafızada. Abi orada. Properties mevzusu gerekiyor da bize. Properties. Access Access modifiers'ını görgen edik ha. Hazır şu access modifier modifiers'ını bir yaxşılık için oluşmamız gerek. Bize de usual sözü var. Yani bir de fab koç olalımız. Vay. Olmaz. Namını Practice of bir böyle dursun. .NET New Console mu? Model denomlayayım ben şimdi. Classes denomlar edim. İzleriz mi? Şimdi model denomlaşıp başlayayım ben. Ne için model? Bundan ki klaslarımızın kladigen işi boyunca iki de klas gajratamız. Ama izleriz de böyle. Klasımızda ne bölüşüm mümkün edi? Method bölüşüm mümkün edi? Ki ne? Konstruktörler, Konstruktör doğru. konstruktörler. Konstruktör ve field bölüşü mümkün edi. Yani field ne mi? Field Field, o malumat duru doğru mu? Özgür uç. Özgür uçu. Yani klasın özgür uçusu, bu malumat duru. Malumat. Yani katta proyekt düzeyi ötken paytımız mesela için her doyman bize klaslarımızın bir iş kılışı gerek bir meslek mümkün. Mesela için biz hani klaslarımız fakat malumat saklayış için gerek bölüşü mümkün de. Mesela için Yani endi fakat field'le. ha, yani fakat field'de. Şimdi bir tane arsa malum ki bir tane arsa malum ki klaslarımızda hiç kaçan field'le bilen doğrudan doğru işlemeken ki işlemezlik gerek. Böyle. Klaslarımızda yani obyekti yaratkanımızda field bilen doğrudan doğru işlemezlik gerek. Bu bitti konun. Bu nemaya gerek? Bu dasturumuzun enkapsülat saklaşı için. Yani kapsula degen sözden gelip çıkan itibar begen meseleleriz. Ha? Kapsula degenin nema kapsula? Bu Doğru. yapılgan. Doğru. İçi de hemen arsa var. Taşkı muhitten ajratılgan. Yani örab olungan. Yani bize niye malumotlarımız örab olunuşu gerek nemadır bilen. Ve öşe Kim örab olungan proses narsa gerek? orkali işletiliş gerek. Kudu ki odam mayda mayda doğrularını doğrudan doğru içmezden nemakladı kapsullarını içken holde doğrudan faydalanadı. Projektimizden kudu şuna kabul edin. Hı? Ha, biz de xuddi hozir modelga hamma o'zgaruvchilarni shoh kiritamizda, keyin bir xillarni private qilishimiz mumkin, bir xillarni public qilishimiz mumkin. Keyin publiclarni boshlaydi shunchaki chaqirib olib ishlatishdir. Yo, yo qara, fieldlarimizni hammasi private bo'lishi kerak, avtomatik. Ulardan foydalanish uchun, nimadan foydalanamiz? Endi qaranglar, Klassdan. hozir unga borgancha birinchi bitta narsani kelishib olaylik. Ba'zi klasslarimiz nima qilar ekan? Ba'zi klasslarimiz biror ish qilishni
mas'ul bo'larkan, ba'zi klasslarimiz faqat ma'lumot saqlash uchun mas'ul bo'larkan. Endi bu nimaga bunaqa deyapmiz? Biz ham misol uchun person birorta odam klassini yaratsak, ya'ni person degan klassni yaratsak, undan obyekt olsakda, undan obyekt olgan paytimiz uni bize run qil, misol uchun yugur yoki biror narsa qil deb shu paytgacha metod berardik, eslaringizdami? Run degan metod, misol uchun play say degan metodda berardik. Aslida esa dasturimizdagi person obyekti unaqa ish qilmaydi, to'g'rimi? Hech qachon run qilmaydi u, hech qachon gapirmaydi. Asosan bizaga u person degan klass nima uchun kerak? Ma'lumotlar bazasiga o'sha person degan obyektni ma'lumotlarini saqlash uchun. Tamom, boshqa hech narsa kerak emas. Shu uchun ana shunaqa klasslarni faqat ma'lumot saqlash uchun ishlatiladi va buni nima deb nomlaymiz? Model deb nomlaymiz bundan keyin. Demak, ba'zi klasslar bor ekan, ular hech qanaqa harakat metodi bo'lmas ekan, ular faqat ma'lumot saqlash uchun ishlatilar ekan. Tushunarli shu yo'q. Endi ma'lumot saqlaydigan klasslar haqida yaqindan gaplashamiz. Misol uchun person degan klass ochaman. Kelishdik. Bunda hech qanaqa Metodu. metod yo'q. Private fieldda bo'lar ekan. Private. Misol uchun ID degan narsani bilasizlar, to'g'rimi? ID misol uchun ID bo'ladi. Endi qaranglar. Private fieldlarimizni pastki chiziqcha ID deb nomlaganimiz yaxshi. Chunki private bo'lgan narsalarni pastki chiziqcha bilan bersak, ancha qulay bo'ladi-da. Manga misol uchun qulay. Chiziq tak chiziqcha bilan nomimi yoki son beramizmi No, yo, ID o'zi aslida bu fieldimizning nomi. Shunaqami? Bunga misol uchun qiymat berishimiz mumkin. 12 misol uchun. Faqat qiymat bermayapmiz, e'lon qilib qo'yamiz. Ha, biz faqat shunaqa e'lon qilib qo'yamiz. Chunki buni misol uchun front end tomonidan kelishi mumkin-da, bu veb-sayt tomonidan berib yuborilishi mumkin. Yoki baza tomonidan kelishi Qiymatlar. mumkin. Baza tomonidan kelishi mumkin. Chaqirishimiz Ha, iki tomondan kelishi mumkin-da, tushunasizmi? Baza tomonidan kelishi mumkin. Veb-sayt tomonidan kelishi mumkin. Misol uchun yana nima bo'lishi mumkin? Private string bo'lishi mumkin. Name bo'lishi mumkin. Endi bu hech qayerda ko'rinmaydigan narsalar, to'g'rimi? Endi bulardan foydalanish uchun buni nima deb dedik nomini? Field dedikmi? Endi bulardan foydalanish uchun property degan narsadan ishlatamiz. Property. Ya'ni bular public bo'lishi aniq. Buni ma'lumot turi nima bo'lsa, bu ham shu bo'ladi. Int bo'lsa int bo'ladi. Faqat bu endi katta harf bilan bo'ladi. ID bo'ladi. Endi Birinchi harfni katta qilishimiz kerak. birinchi harf katta bo'ladi. Endi qaranglar. Buni nimasi bo'ladi? Get metodi bo'ladi. Ya'ni buni ma'lumotini olish metodi bo'ladi. Metod qanday yoziladi? Mana bunaqa yozilardim. Bo'lsa Bu nima qilsin? Return qilsin bizaga ID'ni. To'g'rimi? Kerak emas ekan. Ha, bu kerak emas ekan. Get metod bo'lsin. ID'ni return qilsin. Ya'ni biza buni уже to'g'ridan to'g'ri ishlatmaymizda. ID'ni chaqirgan paytimiz bu keladi. Endi qarayli, bu yerda misol uchun har xil tekshirishlarni ham qilishimiz mumkin-da. If misol uchun ID 0 ga teng bo'lsa boshqa narsa chiqib yoki hamma narsa mana shu ichida polni metod yozishimiz mumkin-da. Bu ham bitta metod. Faqat sal kichkinaroq. Keyin set bo'lishi mumkin. Set. Qaranglar, set degan metodda nima bo'ladi? ID ni qiymatini bor-ku. O'zgartirishmi? O'zgartirish. Set, ya'ni joylash.
ID'ga, ana endi ID'ga teng. Qaranglar. ID'ni chaqirib, misol uchun biz aga mana shu yerda person degan klassda biz ha. Elbek degan obyekt yaratdik. John degan bo'lsin. John degan obyekt yaratdik. Nuqta. ID deb chaqirganimizda ID deb qiymatini chaqirganimizda mana bu metod keladi. Ya'ni qiymatini ber degan. Ana endi teng desak, misol uchun 1 desak, ha? Bu degan nima? O'sha tenglikni qo'ydi, bizani kompyuterimiz tushunadiki, значит, bunga qiymat berilyapti, ha? Bu tenglik operatori edi. Esingizda bo'lsa. Bu kapot ostida set degan metodni chaqiradi. Set degan metodni. Mana bu tenglik. Keyin mana bu o'zi qanaqadir qiymat-ku. Xuddiki tenglikni setligini bilgani kabi tenglikdan keyingi qiymat value degan narsaligini biladi. Ya'ni qiymat degan narsani biladi. Value'ni ID'ga tenglashtirib qo'ysin. Mana. Biz hozir birinchi property'mizni yozdik. Ya'ni bizani ID'imiz kapsulaga olingan, private qilingan, hech kim ishlata olmaydi. Buni ishlatish uchun mana bundan foydalanamiz. Bizda hozir masalan ID'ga qaytandir ma'lumotga o'tib, saytdan yoki o'sha boshqa joydan shunda u kiritgan ma'lumotni ID'ga tenglashtirib qo'yibdi. Mana bu tenglashtirib qo'yibdi. Endi qaranglar, buni foydasi nimada? Set qilayotgan paytimiz if misol uchun if qo'yishimiz mumkin. Value katta 0 dan ID'miz 0 dan katta bo'lishi kerak, ha? 0 dan katta bo'lgan payt ID ga tenglashtirib qo'ysin. Shartnoma shunda ko'p bitta qatorlik. Shuni eslaringizdan chiqargan bo'lsangiz deb yozayotgan qayta to'liq yozayotgan. Bir qator bo'lsa shart emas, yaxshi eslatdingizmi? Xursand bo'ldim. Ana endi ID'miz va qiymatimiz 0 dan katta bo'lsa nima qilsin? ID'ni value'ga tenglashtirib qo'ysin. Bo'lmasa bizani ID'mizni default qiymati nechiga teng bo'lsin? Misol uchun 101 bo'lsin. ID'mizni 101 bo'lsa, значит bu bor qiymatligini, ya'ni default qiymat ekanligini bilib qolamiz. Yoki 1 bo'lsa qayana. Nima deysizlar? Ujuma bu yerda bizani kapsulaga olingan o'zgaruvchimizga nima ketirilayotganini nima qildik? Boshqardikmi? Shunga bizaga nima yordam beryapti? Getset. Getset bu property ekan. Nomi property ekan. Property. Endi bu mana shunaqa property asos. Endi foydasi shu. Lekin bu ID bo'ladi o'sha. Getset bor. Lekin biz har doim ham unaqa tekshirish qilib o'tirmaymiz, to'g'risini aytsam sizlarga. Tekshiramiz. Ha, biz prosta nima qilamiz? Prop deymiz, int yaratildi, ko'rdingizmi? Public deydi, int. Tabni bo'lsam men ID deyman. Solchim bo'ldi. Mana mana shu narsa bo'lsa bo'ldi. ID endi borligi uchun shunday deyapti. Prop deyman, name deyman. Git. Shunda ano get deganda qiymat shunchaki oladimi? Oladi. Mana bu aytgan qiymatimizni oladi misol uchun. Underscore ID degan nimani? Fieldni qiymatini olib keladi. Ya'ni chaqirgan paytimiz misol uchun john.id desak, misol uchun uni console logga qo'ysak. Ha? Biz qiymat so'rayapmiz-ku mana shu yerda. Mana bu getni chaqiradi-da. Tushundingizlarmi? Yo'q. Mana shunday get ichida getsiz ham shu narsani yozsa ishlaydimi? Ha, buni getsizmi? Ha. Endi bu deganiki, bu degani ID ni hech kim qiymatini ko'ra olmaydi, faqat bunga qiymat berish mumkin degan. Bilmadim, lekin bunaqa qachon kerak bo'lishi mumkin, lekin men bilaman.
qiymat berib bo'lmaydigan private fieldda borligidan xabarim bor. Bu misol uchun bazadan keladi. Bunga hech kim qiymat bermaslik kerak, faqat qiymatini o'qisin. Ya'ni faqat get bor. Lekin hech qachon set get yo'q narsani ko'rmaganman, to'g'risi. Endi bu yo'g'i tushunarli bo'ldimi? Endi qarang-da. Agar hech qanaqa tekshirish kerak bo'lmasa, misol uchun men bir returnni yozmoqchi bo'lmasak. Yoki, yo'q, shoshmay turinglar. Men gapirmay turdim deb hisoblanglar 1-2 minut. Mana shunaqa, demak private fieldimiz bor. Keyin ID, mana bu yerda uni properties bor, unga mos. Va biz o'shalar bilan ishlaymiz. Jo'g'i tushunarli, ha? Endi qaranglar. Xo'p. Agar bizda hech qanaqa field, ya'ni automatic auto property deydi. Auto property nima? Auto property deydi buni. Ya'ni man prop deyman, int deyman, id deyman. Bu bilasizlarmi nima qiladi? Bu ishlayotgan payt man uchun endi tasavvur qilamiz birdaniga ishladi. Bu man uchun private dedi, int dedi, id dedi. Id dedi. Private. Hada. Yo'q, bu proyekt ishlayotgan payt. Proyekt ishlayotgan payt o'zi aslida biz bunaqa yozdik. Biz ishga tushirgan paytimiz u private o'zi field yaratib oladi. Biz yozishimiz ham shart emas. Tushundingizmi? Ma'lumot unda saqlanadi. Bu o'zi hech narsa emas-ku, bu faqat bitta metodni sal boshqacharoq. Field uchun ishlash, field bilan ishlash uchun. Ya'ni biz hozir mana shu public int deb qaysi nimadir nom yozsak, keyin get set deb yozib ketursak, o'zi avtomatik tipida private endi ko'rinadimi? Yo'q. Yoki orqasidan. Orqada proyekt ishlayotgan payt uchun. Mana bu uchun dastur bo'lib ishga tushgan payt ular mana shunaqa narsaga aylanadi. Shu narsizroq bo'lmaydimi? Yo'q, field haqida o'ylash kerak emas o'zi. Property o'zi bor, property o'zi hal qiladi u field bilan ishlash. Ha, o'zi yaratib, o'zi ishlatar ekan-da misol. Ha. Bag'dan qiymat bersa ham o'shandan o'zi ishlatar ekan. Shunaqa. Qaranglar endi. Bu demak person degan klass ekan va bu bizaga ma'lumotlarni saqlash uchun mana shunaqa propertylardan foydalanishga imkon berar ekan. Endi misol uchun uzr dalish ketaverasizlar. Buni propertyni tezroq yozish uchun prop degan kalit so'z bor. Prop deysizlar, tab deysizlar, o'zi yaratib beradi. Keyin misol uchun ma'lumot turini yozasizlar, birinchi string. Yana tabni bosasizlar, keyingisiga o'tadi. Name deysizlar misol uchun. Yana bitta tabni bossalaringiz, o'sha pastga tushadi. Dalish ketasizlar yana. Prop misol uchun. Date time. Buni ketirib olamiz usingini. Misol uchun. Age deymiz. Yoki date of birth, ha? Date of birth. Tug'ilgan yili. Dalish. Buni fieldlar esa ma'lumot saqlaydiganlari avtomatik yaratib olinadi. Shuning uchun buni nomi avtomatik property deyiladi, auto property deyiladi. Xo'p, sizlarga endi vazifa bo'ladiki, field o'zi nima? Field nima? Property nima? Ya'ni qaranglar, buni aytasizlar. Field ma'lumot saqlash uchun kerak bo'ladigan class haqidagi class haqidagi ma'lumotni saqlash uchun kerak bo'ladigan classning qavsini qo'shtirganlikda o'zgaruvchisi, property esa fieldlarga qiymat berish va fieldlarning qiymatini o'qish uchun yaratilgan bir nima deymiz, method deymizmi yoki
Termin. Kapsula denilir. Kapsula. Ha. Aşı yaxşı buldu Hiç, kapsula. hiç narsa emas, bu bitta kapsula bu. Endi keyin auto property bor. Auto property. Nima ekan? Auto property. Fieldni yaratish shart emas. Fieldini field ya özüge tegiş tegişli field ne automatik yaratucu property yem kapsula ha property yani kapsula şunarlı mı? Konspektimizi şakadı bir konspektim konspektim aşılanı anık yoritib qo'yinglar. Ha. Demek bundan oldu yozasizlar misol uchun. Klasslar bazada faqat ma'lumot saqlash mumkin. Saqlash uchun ishlatiladi. Ha. Ya'ni nimasi bo'lmaydi? Metod yozilmaydi. Metod bo'lmaydi. Real hayotda bular bular ma'lumotlar bazasi sizga o'xshaydi. Yo'q, yo'q, ma'lumotlar bazasi bilan ishlash uchun kerak. Ha, o'zi ana getsadam SQLdagi terminlar-ku. Ha, shunaqa desam bo'ladi. Ya'ni bizani ma'lumotlar bazasidan kelayotgan ma'lumotlar bazasidan hech qanaqa metod kelmaydi, to'g'rimi? Faqat mana shunaqa name, date of birth keladi, shunaqa narsa keladi. Endi ha, nimadagadir tenglashtirishimiz kerak. Endi misol uchun bizani ma'lumotlar bazamizda person degan klass bo'lsa bor-ku. Unda ID degan kolum bo'lishi mumkin, name degan kolum bo'lishi mumkin, date of birth degan kolum bo'lishi mumkin. Ana endi SQLni chaqirib, biz C sharpga aylantiramiz, nima bir mo'jizaviy yo'l bilan o'sha payt. Keyin person degan o'sha bitta obyekt yaratdi. Bitta obyekt, person degan bitta obyekt bizani SQLdan kelayotgan bir qator ma'lumotga teng bo'ladi. Ya'ni bir qator ma'lumotni ID nima hamma nimalar bo'ladi? Ustunlar bo'ladi. Qalay tushunarli bo'ldimi mana shu? Ozgina miyalar ochilyaptimi o'zi? Ha. Misol uchun, agar nimamizdan ma'lumotlar bazasidan ko'p danilar kelsa, buni sirasi nimaga aylantiradi? Listga aylantiradi, ya'ni ro'yxatga. Azilana bunga qiladi. Endi qaranglar. Mana bitaroq. Menimcha SQL chaqirishdan oldin buni tushunarsasini tayyorlab olish kerak. Albatta, albatta. Birinchi mana shu narsa, men sizlarni proyektga misol uchun mashg'ul qilmoqchi bo'lgan ishim aynan mana shu propertilarni, mana shunaqa klasslarni yaratib berish bo'ladi. Birinchi ishlaringiz. Keyin misol SQLdagi table'larni yaratish bilan mashg'ul qilmoqchiman ikkinchi ish. Shuning uchun SQLni qanaqa qilib jadval yaratishlarni ham bir takrorlanglar. Faqat endi. Tushunarlimi? Shu. Bugunga menimcha ancha narsa bo'ldi. Vazifalaringiz nima bo'ladi? Konspekt. Vazifa. Tekst qo'yasiz, ya? Haqiqatan. 20-chi. Nimaga ertalabdan-da, to'g'rimi? Qachon? 20-chi dars bo'ldimi? Ha, endi shunaqa. 20-chi dars vazifasi birinchisi. Kans videoni ko'rib, konspekt ko'rib, konspekt qilish. Qilish. Ikkinchisi Abdulaziz manga Abdulaziz birorta obyekt aytgin. Yo, obyekt emas, klass aytgin biror xil. Ma'lumot saqlaydigan bo'lsin, xuddi jadval bo'lishi mumkin bo'lsa. Baxtiyor aka, siz ham biror narsa ayting.
Misol uchun firma bo'lishi mumkin. Baxtiyor aka sizda. Misol uchun firmangizda nima ma'lumotlar bor? Firmangizda. ID degan narsa doim bo'lishi kerak. ID misol uchun bizning pasportimizda bor-ku, pasport nomer. O'shanga mos narsada ID. Endi misol uchun guvohnoma nomeri bo'lishi mumkin. O'sha ID-da misol uchun. O'sha ID, ha? Ana o'sha ID. Employees number bo'lishi mumkin. Ishchilar ham. Ishchilar, yo'q, ishchilar soni. Ha, ishchilar soni. Ya'ni yana misol uchun firmangizni adresi misol uchun, ha? Adresi, ha. Telefon raqami. Fon deymiz. Ana shunaqa qilib bitta menga propertylardan, mana shu propertylardan tashkil topgan nima yaratasiz? Class yaratib berasiz. Class. Class, ha, bo'ldi. Qarang, classingiz bittasi auto avto propertylardan tashkil topgan bo'lsin. Ikkita class yaratasiz. Ikkita shunaqa class yaratasiz. Model klassi. Model, ha, model yaratasiz. Model. Ikkita model yaratasiz. Birinchisi, qarang. Birinchisi firma bo'ladi. Firm deysiz. Firm deysiz. Encapsulated deysiz. Encapsulated. Ya'ni encapsulyatsiya qilingan deysiz. Bu model fieldlarni o'z ichiga oladi. Ya'ni fieldlari bo'lsin. Ikkinchi turi firm deysiz. Auto encapsulated deysiz. Bu model fieldlarga ega emas, faqat auto propertylardan tashkil topgan. Endi Abdullaziz, sen o'zingga biror narsa tanla, misol uchun school. Ha, mashina saloni. Ya, mashina saloni firma bo'ladi-ku. Misol uchun school desang nima bo'ladi? Maktab. Maktabingni ham ID'si bo'ladi. O'quvchilar soni, student number. ID'si, nomerida, palonchi sonli maktab. Adres, direktorning ismi. Ha. Ha, ketaveradi. Ha, xohlagan chaqilinglar. Sanga ham bu ikkita narsa bo'lishi kerak. Ha. Tushunarli. Mana shu ikkita klass yaratasizlar, LinkedIn'da qo'yasizlar, ertagacha mana shu vazifa sizlarga. Ertaga ertalabda. LinkedIn'ga qanaqa yozib beradi? Anaqa Elbeka, mana shuni masalan men OOP'da anaqa o'rgandim. Propertylarni o'rgandim. Unda tugaydi hozir. Hozir zoom tugaydi bo'ldi. Bo'ldi. Endi rasmni qo'yish kerakmi nimadir yoki rasmni ham qo'yamiz-ku. Rasmni qo'yinglar, GitHub'ga nima beringlar? Link beringlar. GitHub'ga chiqaringlar OOP deb, OOP properties deb chiqaringlar. Tushunarlimi? Ha. Ertaga ertalab dars. Ha. Ertaga ertalab. Bo'ldi, tugab qolsa. Rahmat. Yaxshi. Mayli. Mayli, mayli. Sog' bo'ling, yaxshi dam oling. Mayli, sog' bo'ling.